Samarqandlik oddiy bir qiz. Umuman dizayner emas. Toshkentda hech kimni tanimaydi. Bu yerga bu sohani yaxshi ko'rib boshladim. Bilim bo'lmaganligi sababli men butun diqqatim, butun hayotim, butun vaqtim 24/7 mana shu ishga qaratilgan. O'qigansiz hamda? Yo'q, qarang, hozir mana tushuntirib beraman-da, 24/7 mana shu ishga fokusim ketgan. Ya'ni bolalarim ko'chada qolib, balans degan narsa mana qarang, boshlanmaganman demoqchisiz. yo'q, balans bo'lmagan. Toki bilim olinmaguncha. Tushunyapsizmi? Bilim yo'q joyda balans bo'lmaydi. Zo'r gap. Bilim yo'q joyda balans yo'q, muvozanat yo'q. Men o'zimda sinaganman. Boshimdan o'tkazganman. 24/7 u yoqqa yugur, bu yoqqa yugur. Chunki qanaqa qilishni bilmaysiz-da. Buni qilib ko'rasiz, taq urilasiz, yana qilib ko'rasiz, taq urilasiz. Bu bilim yo'q-da chunki. Qilib ko'raverasiz. Bu butun oilaga ajratadigan vaqtingiz, eriga ajratadigan vaqtingizni siz mana shu popitkalarga sarflab yuborasiz. Taq, taq, taq. Endi aytyapman, bizda mana hozir men klubimiz bor, masalan, hozir akademiya bor. Xuddi shunaqa tikuvchilikni o'rgatadigan joy yo'q edi. Menga qiziq edi boshqa atelyelar qanaqa ish yurg'izadi, ular qanaqa ishchilarga oylik beradi, ular qanaqa dizayn qiladi, ular nima uchun mashhur, ular kimlar bilan ishlaydi. Menga hammasi qiziq edi. Menga atelyeni servisiga qanaqa qarayapti, bichuvchi nima ish qiladi, tikuvchi nima ish qiladi, bezakchiga qanaqa oylik beradi. Lekin uni bilmaganman. Har birida ana dang meni boshim urilavergan. Buni to'g'irlash uchun erimdan vaqt olganman, bolalarimdan vaqt olganman va toki bilim kelguncha mana shunaqa balans bo'lmagan.